Moslama haydovchiga 5-10 santimetr masofada yaqinlashganda passiv rejimda turgan vaqtda agarda haydovchi alkogol ichimlik iste'mol qilgan bo'lsa, milligram ko'rsatkichi ko'tariladi va haydovchi mastlik holatida yoki yo'qligini tekshirish maqsadida aktiv rejimga o'tkaziladi. Siz ko'rgan ushbu tasvirlar 2021-yilning dekabr oyida olingan. Unda AlkaStop 8000S rusumli alkotester moslamasining xususiyatlari haqida haydovchilarga ma'lumotlar yetkazilgan. 2021-yilning dekabr oyi deyarli 2022-yilning yanvardan boshlab hududlarda yo'l patrul xizmati xodimlariga AlkaStop 8000S rusumli alkotester moslamalari xizmatda foydalanish uchun tarqatilgan. AlkaStop 8000S alkotesteri ikki xil rejimda, passiv hamda aktiv rejimlarda ishlaydi. Passiv rejimga o'tkazib, haydovchi tomonga alkotesterni yaqinlashtirganda 5-10 cm masofada agarda haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilgan bo'lsa, daraja ko'tariladi. Undan keyin aktiv rejimga o'tkazilib, mastlik holati mavjud yoki yo'qligini tekshirish mumkin. Obunachilarimizning biri video yubordilar. Unda yo'l patrul xizmati xodimi haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilgan yoki yo'qligini AlkaStop 8000S apparatini passiv rejimga o'tkazib, haydovchiga yaqinlashtirib tekshirayotganligi aks etgan. Videoni ko'rib o'zingiz AlkaStop 8000S apparati qanchalik samara ko'rsatayotganligini bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Masofada turib, kilometr. Shu. Men. Oqil. Bu yaxshi. Bu kimni nachni qiling?